Normal taqsimotga bag'ishlangan yana bir misol ko'raylik. Bu yerda aytilishicha, AQShda bir yoshli qiz bolalarning o'rtacha og'irligi 9,5 kilogramga teng o'rta qiymat hamda taxminan 1,1 kilogramga teng standart chetlanish bilan normal taqsimlangan. Kalkulyatordan foydalanmasdan quyidagi shartlarga mos keluvchi 1 yoshli qizlar foizini hisoblang. Demak, o'rta qiymat mu. Demak, o'rta qiymat mu teng ekan 9,5 kilogramga va standart chetlanish sigma teng ekan 1,1 kilogramga. Kalkulyatordan foydalanmasdan deyilgan. Demak, empirik qoidadan foydalanamiz. Ba'zan u 68, 95, 99, 7 qoidasi deb ham ataladi. Empirik qoidada u demak 68, 95, 99, 7 qoidasi deb ham ataladi. Ushbu qoidani eslab olaylik. Mana bu yerda misolni yetishdan oldin yozib chizib olaylik. Demak, normal taqsimot berilgan bo'lsa, uni chizib olaylik. U mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Mana bu yerga qo'ng'iroq simon qilib chizamiz. U mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. U simmetrik. Bu yerda o'rta qiymatni chizamiz. Taxminan mana bu yerda mu. Agar o'rta qiymatdan 10 ga bir standart chetlanish uzoqlashsak va bir standart chetlanish chapga uzoqlashsak, mana bu yerga bir standart chetlanish qo'shamiz, ya'ni bu yerda mana bu yerda ayiramiz va yozishimiz mumkin mu plus sigma va mu minus sigma. Agar aniq normal taqsimotga ega bo'lsak, unda ushbu o'rta qiymatdan bir standart chetlanish chapga va bir standart chetlanish o'ngga sohada ehtimolligi 68% ga teng bo'ladi. Demak, mana shu sohaga tushish ehtimolligi 68% ni tashkil qiladi. Agar ikki standart chetlanish haqida gapirsak, unda yana bittadan standart chetlanish uzoqlashishi kerak bo'ladi. Mana yana bir standart chetlanish qo'shdik va ayirdik. Unda ushbu sohaga tushish ehtimolligi, buni boshqa rangda bo'yasak, ushbu sohaga tushish ehtimolligi 95% ni tashkil qiladi. Demak, 95% deb yozamiz. 68% 95% ning ichidagi soha. Demak, anglaganimizdek, 3 standart chetlanish chapga va o'ngga, o'rta qiymatdan chapga va o'ngga qo'shsak, taxminan mana bu yerga chizamiz va mana bu yerga. Empirik qoidaga binoan ushbu 68, 95, 99, 7 qoidasiga binoan ushbu soha, buni yana boshqa rangda bo'yasak, sariqda bo'yaylik. Ushbu sohaga tushish ehtimolligi 99 undan 7 ni tashkil qilar ekan. Ya'ni 99,7% ehtimollik bilan o'rta qiymatdan 3ta standart chetlanish sohasiga natija tushishi mumkin ekan. Ya'ni 3ta standart chetlanish chapga va 3ta standart chetlanish o'ngga.
soha haqida gapiryapmiz. Empirik qoida mana shuni ta'kidlaydi. Keling, uni ushbu misolga qo'llaylik. Bu yerda o'rta qiymat va standart chetlanish berilgan. O'qni chizsak, endi qo'ng'iroq simon egri chiziqni chizamiz. Chunki normal taqsimlangan deb aytilgan. U simmetrik bo'lishi kerak. 9,5 o'rta qiymat berilgan. Demak, mana bu yerga o'rta qiymatni chizamiz. Bu 9,5 ga teng. Unga 1,1 standart chetlanish qo'shishimiz kerak. Demak, mana bu yerga 1 standart chetlanish qo'shamiz. Chunki standart chetlanish 1,1 deyilgan. Demak, 9,5 ga 1,1 ni qo'shsak, bu yerga 10,6 deymiz. O'rta qiymatdan 1 standart chetlanish ayirsak, bu 9,5 dan 1,1 ni ayirdik degani, bu chapga mana bu yerga 8,4 ni chizamiz. Agar o'rta qiymatga 2 standart chetlanish qo'shsak, yana boshqa rangni tanlaylik. Demak, 2 standart chetlanish qo'shsak, taxminan mana bu yerga chizamiz. Unda 10,6 ga yana 1 standart chetlanish qo'shsak, 10,6 plus 1,1 11,7 bo'ladi. 11,7. Va ayirsak, bu degani chapga 8,4 dan 1,1 ni ayirsak 7,3. Endi 3 standart chetlanish qo'shsak, ya'ni 11,7 ga yana 1 standart chetlanish qo'shsak, bu 12,8 ga teng bo'ladi. Mana bu yerga 12,8. Chapga qarasak, 7,3 dan yana 1,1 ni ayirsak, bu 6,2 ga teng bo'ladi. Mana misolimizni chizmada tasvirladik. Demak, A javobimizda 8,4 kilogramdan kam og'irlikka ega 1 yoshli qiz topilish ehtimolligi nimaga teng deb so'ralyapti. Ushbu chizmaga qarasak, 8,4 kilogramdan kichik og'irlikka ega 1 yoshli qiz topilish ehtimolligi bu aslida mana bu soha, ya'ni ushbu soha 8,4 dan kichik og'irlikka ega bo'lish. Ushbu normal taqsimot ostidagi sohani qanday qilib topishimiz mumkin? Empirik qoidaga binoan, o'rta qiymatdan 1 standart chetlanish chapga va 1 standart chetlanish o'ngga oraliqdagi soha, ya'ni mana bu soha, boshqa rangda chizsak, ushbu soha 68% ni tashkil qiladi. Demak, 68%. Bu degani, qolgan sohada 32% qolyapti. Chunki normal taqsimot ostidagi soha 100% ni yoki 1 ni tashkil qiladi. Demak, qolgan sohalar, bundan tashqaridagi soha, ya'ni bu yer va mana bu yerni qo'shsak, u 32% ni tashkil qilyapti. Chunki bizga normal taqsimlanganligi shartda berilgan. Shuning uchun u aniq simmetrik. Shunday qilib, bu tomon va bu tomon qo'shilsa 32% ga teng. Lekin simmetrikligini inobatga olsak, unda bu qismida 16% va ushbu qismida
16% bo'ladi. Demak, o'rta qiymatdan bir standart chetlanish 10 ga uzoqroqdagi natija olish ehtimolligi 16% ekan. Va o'rta qiymatdan bir standart chetlanish chapga uzoqlikdagi natija olish ehtimolligi ham 16% ga teng ekan. Shunday qilib, 8.4 kilogramdan kichikroq og'irlikka ega qiz bola chaqaloq topilish ehtimolligi bu mana bu soha u 16% bo'lar ekan. Demak, A savolning javobi 16%. 16%. B javobda 7.3 kilogram va 11.7 kilogram oralig'ida so'ralgan. 7.3 bu mana bu yerda. 11.7 mana bu yerda. Ya'ni o'rta qiymatdan 2 standart chetlanish chapga va o'ngga. Bu 7.3 o'rta qiymatdan 2 standart chetlanish chapga va 11.7 o'rta qiymatdan 2 ta standart chetlanish o'ngga degani. Ushbu soha nazarda tutilyapti. Ya'ni o'rta qiymatdan 2 standart chetlanish ichidagi natijalarga ega bo'lish ehtimolligi so'ralyapti. Agar o'rta qiymatga 2 ta standart chetlanish qo'shsak, bu 11.7 va ayirsak bu 7.3. Empirik qoidaga ko'ra 95% ehtimollik bilan 2 standart chetlanish oralig'idagi natijaga erishamiz. Demak, ushbu soha 2 standart chetlanish oralig'idagi ushbu soha empirik qoidaga binoan 95% ni tashkil qiladi. Javobimiz 95%. Va nihoyat C javobda 12.8 kilogramdan ortiq og'irlikdagi qiz bola chaqaloq topilish ehtimolligi so'ralyapti. 12.8 bu o'rta qiymatdan 3 ta standart chetlanish uzoqlikdagi qiymat. Demak, 12.8 kilogramdan kattaroq og'irlikka ega bo'lish ehtimolligi so'ralyapti. Bu mana bu soha. Uning ehtimolligi qanday? Empirik qoidaga binoan 3 ta standart chetlanish chapga va 3 ta standart chetlanish o'ngga oralig'idagi yuzani bilamiz. U 99.7%. Demak, ushbu soha buni sariqda bo'yab olsak, ushbu soha 99.7% ni tashkil qilar ekan. Bu degani natijalarning asosiy qismi bu sariqqa bo'yalgan sohada joylashgan. Unda qolgan sohani topish uchun 99.7 dan qolgani bu 0.3. 0.3%. Bu ikkala qism simmetrik bo'lgani uchun ular teng va ushbu qismi yarmiga, ya'ni 0.115 ga teng. 0.115% ga teng. Va chap qismi ham ushbu qismi ham 0.115% ni tashkil qiladi. Demak, 12.8 kilogramdan og'ir qiz bola chaqaloq topilish ehtimolligi 0.115% ga teng ekan. 0.115%.